24ga obuna bo'lganlarga maza bo'ladigan bo'ldi. Sababiki mana bu bo'zaqchani, novvochchani o'zini puliga qo'yib beraman bugun obunachilarimga. Xudo xohlasa laykni bosib obuna bo'lib turinglar. Video davomida har videolarimizda bittadan buzovni o'zini narxida qo'yib boraman bundan buyog'iga. Faqat qo'llab-quvvatlab laykni bosib tursalaring bo'ldi. Akalar, sertifikati bular. Xudo xohlasa buzovlarni bori, hammasini ham bo'shashga narx sindiramiz. Bo'shashga qo'yib beraman. 8 bosh buqacha. Bir joyga oldim degan obunachiga mana shu bular buzoqchalarni. Vodiy bo'ylab доставка sini qilib beramiz. 9 million 500 dan olishsin mana. Mana bunaqa ichida gibridlari bor. Mana monosi shvedlardan bor, mana sariq shved. Targ'ilidan bor, oq quloq, oq tumshuq. Men qizig'i mana bunaqa. Hammasi bir joyga 9 million 500 dan dedingizmi, aka? 9 million 500 dan olishsin. Mana haqiqiy aksiya bo'lib ketdi, mashalloh. Sakkiztasi bir joyga, garantiya ham bir joydan bo'ladi. Xudo xohlasa, Chorva 24 kanalidan olib, baraka topganlar bo'lsa, bittadan laykni urib, kommentariyaga yozib ketasizlar o'z fikrlaringizni. Yo'qolsa videolarimizni boshladik. Hafta kunlarimiz 2026-yil 29-mart, haftaning yakshanba kunida tomosha qilyapsizlar bu buzoqchani videoni. Hammaga dam olish kuni maroqli bo'lsin. O'sha aytganimizdek, bitta buzovchani Chorva 24 obunachilariga bo'shashga o'zini puliga qo'yib beraman. Video oxirigacha ko'ringlar, oxirida chiqadi. Mana shu yerda to'rttasini bir joyga qo'yamiz. Bitta mana shu bo'zaqchalarni bir varaqlab ko'rsatib qo'yaylik. Mana shu eng kichkinasini bitta o'lchab ketaylikchi. Yo'q, bunisi ham bor ekan, o'zi ba'zan ajrab olibdi-da bu. Bu pachkaligini qarang, bu bo'zaqchani. Mashalloh. Oyoqlariga e'tibor beringlar, akalar. Hop, 87 dan boshlanyapti. Mo yelka holatlarini ko'rsatib qo'ying aka, mo kalla boshlarni, mo suyakni ko'ryapsizlarmi, mo suyagini? Haqiqiy bo'ladigan. Mo yelkani qarang, mana. Qo'l yetmayapti. Mashalloh. Hop, bu birinchisi. Mana bu ikkinchisi gibrid. Gibrid ham ichida ketaveradi. Mo oyoq qo'llarini qarang, stakan oyoq, iligi baquvvat. Ajratmaysiz, hammasi ichida ketib. Ichida ketaveradi. Mo yelka holatini qarang, bir qarich, qo'l yetmayapti bunga ham. Mashalloh. Hali kichkina bo'lsa yo'qosan bir 2-3 oylik. Hop. Mana busi mana. Oyoq qo'li uzun, suyak buzuq bo'zaqcha. Bu uchinchisi ekan. Mana bu to'rtinchisi mo qora Mana shu holatlarini o'ta qarang. Qattiq yerkan mana uni, mashalloh. Yeb icharga qattiq ekan. Xudo xohlasa mana shunday yeb ichib tursa, Yegan narsa o'zgaradi-da. Albatta ha demay o'sib yaxshi bo'lib qoladi. Mana bu shvedchamiz endi bu. Mana shu bitta kalla holatlarni ko'rsatib qo'ying. Shvedmi, Oq shved quloq, emasmi oq deganlar. tumshuq mana. Shved ham ichida ketaveradi, mana shvedcha. Nomeri ham 96 87 ekan. 96 87. Haqiqiy Xudo xohlasa Shoxlari ham toza o'zi shved. kuydirilgan ekan. Yo'q, mana shu yerda 5 tasi bir joyga. Birincisini ham bitta bo'yni o'lchab qo'yaylik. 87 dan 91 gacha, 90 ga olishaversin. 5 tasini oldim degan obunachiga vodiy bo'ylab доставка larni o'ylashmasin. Toshkentga ham kelishilgan holatda qilib beraveramiz. Toshkentlik akalar ham telefon qilishaversin bemalol. 5 tasini aka bir joyga 9 million 700 dan qo'yib beramiz. Mashalloh. Yana kami xayri bor. Xudo xohlasa telefon qilgan odamga ishini bitirib, xudo xohlasa chiroyli qilib kelishib ishini bitirib beramiz. 9 million 700 ming so'mdan aksiya bo'lib ketdi, akalar. 9 million 700 dan. Mana bunaqa pachka. Qarang, Ichida mana qarang, vola pachkasi ham ketyapti. Mana gibridlarni ham ko'ring ekan. Shvedi ham ketyapti. Ha, shved. Ichida o'zi suyuq yo'q ekan. Suyuq yo'q ekan. Hop, bitta bir joyga oldim degan obunachiga mana 9 million 700 dan chiroyli kamini qilib beriladi. 50 ming, 100 ming emas, danga pul o'tiladi. Akalar, faqat bittadan laykni urib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Chorva 24 Mana Chorva 24 o'zimizni mana kanal, o'zimizni aytyapman. kanal. Bundan buyon Chorva 24 kanalida har videoda bittadan inshaalloh bittadan buzovni o'zini puliga bo'shashga obunachilarga beramiz. Faqat videoni o'tkazib yubormaslik uchun, kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yasizlar. Bu ham gibrid shekilli Bu aka. ham gibrid ekan, ana oq bosh. Mana. Akalar, saqchini chaynab turib, mashalloh. 83 ekan bo'ylari. Mana shu ikkitasini qo'yamiz bu joyga. Ikkalasi ham saqchini chaynab turibdi, akalar. Hozir buni kalla holatlarini ko'rsangiz, 84 ekan. 84 ga 83. Hop, 80 plyusga olishaveradi. Endi размер da talashilmaydi, mana bo'zaqchilar. Bo'ldi, ko'chatida. Mana akalar, saqchini. Mana buzoqni kallalarini olib qo'ying aka, mana qarang. Mana. G'ubor yo'q narsalar ha bu. Yosh narsa baribir chiroyli bo'laveradi. Mana qo'llarini qarang, saqchini chaynab turibdi. Mana qorinlarini ko'ring aka. Orqalari ham hamma yo'g'i kelishgan ekan. Hop, bu ikkovini bir joyga oldim degan obunachiga 9 million 400 dan qilib beramiz. Mashalloh, ana. Xohlasa telefon qilgan odamga yana kamini qilib beramiz. Xayriga o'tib beramiz. Mashalloh. Endi mana bu o'sha o'zini puliga bo'shashga beraman degan bo'zaqchamiz. Ha, aksiya bo'lib ketgan bo'zachamiz. Aksiya bo'lib ketgan. Bitta kalla boshlardan ko'rsatib qo'ydik. Mana. Oq quloq, oq tumshuq, mana. Quloqlar dingshlab turibdi, sog'lik salomatligi joyida. Xudo xohlasa buni ham 1-2 yoshida kepak bilan tuxum bilan boqib tursa ho'kiz bo'lib ketadi xudo xohlasa. Ey, bu oriq ko'ni yoriq ekanda, buni oriq emas ekan asli. Yorug' joy yorug' emas asli mana. Buni ham lekin suyagi bor Suyagi narsa. bor narsa ekan. Qarang nima, suyakli narsa. Yelkasi ham mana xirra yelkali emas mana. Olib baraka topasizlar akalar. Ha, buni o'sha bo'shashga o'zini puliga 8 millionga qo'yib beraman. Mashalloh. 8 million. Akalar, mana shu bilan bo'ylari teng chiqdi. Buni o'lchandim bo'yini. 83 chiqyapti buni ham bo'yi. Mana ular teng qator. Ha, bulari 94 dan, bunisi mana 8 milliondan faqat Aka, qarang. Chorva 24 obunachilari bor. Ularga bitta obunachilar, bittadan like tislatib qo'yasizlar. Mayli, yo'lkirasi ham o'zimdan. 8 million emas. Ha, Yo'lkirasi ham o'zimni bo'ynimda 7 million 900 ga borib berdim. So'rashmaydi, ha. Chorva 24 ga obuna bo'ldim, like bosdim, kommentariy yozdim degan obunachiga Ma uchalasini bir joyga qanchadan berasiz aka? Uchovini bir joyga oldim. Bitta oldim deganga. Uchovini bir joyda oldim degan obunachiga aka. O qanchadan qo'yaylik bular? Bo'shashga qo'yib beramiz, yengil qilib. 9 million demaymiz aka. Bularni uchovini bir joyga tortdim degan obunachiga 8 million 900 dan qo'yib beramiz. Ana. Haqiqiy aksiya bo'lsa aksiya Yana bo'ldi aka akalar. xayriga o'tib beramiz. Telefon qilinglar. Xudo xohlasa. Akalar, mana ko'ringlar, oyoq qo'llarini ko'ringlar akalar. Mana shu uchalasini bir joyga 8 million 900 dan xayri bor ekan akalar. Yana bir joyga aytib o'tib ketamiz. Mana shu 8 tani oldim degan obunachiga ichida 9 million 700 ligi ham ketyapti. 9 million 400 ligi ham ketyapti. Bitta ona bonusimiz ham ketyapti. Hammasi. Hammasini bir joyga 9 million 500 danga ketdi. Ana. Mana shved ham shuni ichida ketadi aka. Shved ham ketyapti. Ha, adashib ketdim, ala qildim demaysiz sizga. Ana. Inshaalloh aytilgan gap otilgan o'q erkak kishida. Ha. Belo uzmasmiz. Albatta, mana gibridchani ham olib qo'ying aka. Mana. Saqchini chaynab turibdi. Nima deyapti akalar bu? Haqiqiy mana pushti. Haligi tumshuq, kallasi oq, hech oyoq qo'llari ham oq, stakan tuyoqligini olib qo'ying buni. Mana kipriklari ham oq, oyoqlarini ham ko'ring akalar. Oq tuyoq, Mashalloh. tuyog'i ham. Bu besh qashqa ekanda. Qarang, bu onangning bu jonivorni. Oy. Haqiqiy buqa bo'lsa bo'ynini sindiraman deganida mana. Akalar, xudo xohlasa videoni oxirigacha kuzatib turinglar, bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar, arzimagan mehnatimizda. Xudo xohlasa sizlar uchun xizmat qilishdan charchamaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.